Assalomu alaykum. Waalaikumsalam. Hammalar hoş geldinglar. Hoş bulduk. Sen bugün geldingmi? Kim hep geldi? Adashingmi? Nima deb keldi? Shokolad aka deb keldimi? Biz bugün ölüm hakkında to'xtalamiz. Ölüm hakkında to'xtalish ko'pinchimizga chayla anglamaslik mumkin. Hatto ba'zi yoshlar bizdan kichik tursak, dunyoga amdi kelgan tursak, nima deb bu ustoz ölüm haqida gap qilib bizni qo'rqitgandi deb o'ylab qolgan bo'lishi mumkin. Lekin ölüm qachili, qachmayli, yuzinlayli, o'g'i yushunib o'ltirib olayli, mayli cho'ng'ilayli, mayli kichik bo'layli, hammamizga keladi. Alloh taolo Qur'on Karimda aynama takunu yudrikkumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Sizlar nada bo'lsanglar, o'limdan qochib, nima ishlarni qilib ketsanglar, ya tarvashga chidamliq deb qanchalik mustahkam qo'rg'onlarni sep shunda turib ketsanglarmi, yudrikkumul maut sizlarni o'lim topadi deydi. Unda bo'lgan ekan, o'limdan qochqili bo'lmaydi ekan, o'lim haqida paranglashimiz kerak. O'lim qarta tayyorlik qilishimiz kerak. O'limga yuzlanishimiz kerak. Chunki qul innal mautallazi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Ya Muhammed aleyhisselam ölümden qaçqanlarga aytqanki, sizlar qaçqan ölüm sizlarning oldinglarga chiqadi. Sizlar bilan uchrashadi deydi. Sizlarning yoshliginglar, o'smirliginglar o'zinglarni oldimasin. Qabristonlarga qarab baqsanglar, 2008-yil tug'ilgan, 2007-yil tug'ilgan nurg'ulg'an yosh bolalarning qabrisini ko'rsizlar. Demak, yoshlarga o'lim, cho'nglar qanday bo'lsa, shunda bor. Ko'z oldimizda ana shunda o'lim haqiqati bor ekan. Ko'nglimizni buzmayli, ko'nglimizni g'ash qilmayli deb o'lim haqida paranglashmaslik. O'limni bir narsani o'zgartiradi, o'zgartirmaydi. Aksiya, oldimizda bizga qarab bir tezroqlik poyez kelyapsa, bu haqda o'ylasak, ishimiz pushib qoldi ekan, o'zgartiradigan bir narsamiz yo'q ekan, o'lim haqida o'ylashmayli. Ya'ni u kelayotgan poyez haqida o'ylashmayli. Poyez kipog'ich azroq mehnatimiz bor ekan, mushu mehnatni go'zal yashab olayli deb o'zimizni aldab yashasak, bu aqlli qadamdan sho'lamdi. Aslo aqlli qadamdan sho'lmaydi. Shunga payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomdan ayyul mu'minina akyas. Mu'minlar ichida eng zirak, eng aqlli kim deb so'raldi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom aktaruhum lil mauti zikra. O'limni eng ko'p eslagan. Ölüm haqida eng ko'p paranglashgan. Ölümning mohiyati haqida eng ko'p izlangani. Shundaqla va ahsanuhum lima ba'dahu ista'dada. Ölümdan keyinga eng yaxshi tayyorlik qilgani. Ulaikal akyas. Ana shular. Ölüm haqida ko'p paranglashganlar eng chichan, eng aqlli kishilar deydi. Demak, aqlli mu'min, shundaqla aqlli bir inson ölüm haqida o'ylashi kerak. Chunki qanchalik narsaga erishaylik, qanchalik o'qib ketaylik, ko'z oldimizda ölüm degan bir narsa bizga bir narsani eslatadi. Sen qanchalik erish, qanchalik top, ölüm bilan hammadan aylasa degan signalni bizga beradi. Ya'ni ölüm bizga buni nasihat qilib turadi. Aksicha biz ölümden özümüzni ep qaçıp, ölümni eslemey, şu köz aldığımızdaki köge yani muşunda yaşasak, o bugün günümüzde evci ağan, başkalarının hakkından korkmaslık, başkalarınınki aldap ketiş, samimiyetsizlik, şundakla günahların özünü takmaslık sebep olur. İnsan ölümünü unutkan vaxtıda başkalarının pulu sulamdı, altını sulamdı, nem bolsa iyilebilişini korkmaydı. Şundakla ahiretke, ölümge bir işengen adam, birisi kıyamette elval hakkını edese, ama kul kıyamette elvala demek. Asla ondak demek. Asla kıyamet koymaydı. Bugün günümüzde başkalarının hakkından korkmaslıkımız, günahın özümüzü tatamaslıkımızdan sebebi, del ölüm hakkında paranglashmasligimiz, ölüm hakkında tefekkür qilmasligimiz. Shuning uchun Alloh taolo Qur'on Karimda ya'lamuna zohiran minal hayatid dunya. Dunyo hayotininki ko'rinishini biladigan, ya'ni dunyo hayotida nadi isil tamoq va, nadi isil kiyim bor, nadi isil restoran bor, buni biladigan. Va hum anil axirati hum g'afilun. Ammo oxiratdan bo'lsa butunlay g'afil. Bundaq kishilardan bo'lib qolishdan bizni ogohlantiradi. Biz o'limni tushunmaganligimiz uchun, o'limning mohiyatini bilmaganligimiz uchun o'limni bir xil qo'rqinchli ko'ramiz. Shundaqla o'limni yomon ish ko'ramiz. Masalan, yosh bolalar, kichik bolalar vafot ketsa, bu nima bo'lib Alloh taolo bu kichik bolaning jonini oldi deganga o'xshagan yoshlarning qaliga savol kelib qoladi. Bu nimadan derak beradi deganda, o'limni to'g'ri tushunmaganligimiz, o'limni to'g'ri tunmaganligimizdan derak beradi. Shunga old bilan o'limning mohiyati haqida paranglashaylik. O'lim degan nima? O'lim xuddi biz kiyimimizni salg'anga o'xshash ruhimizning badanimizni selishi, ya'ni ruhimizning badan kiyimini selishi. Alloh taolo bizni tunji qilib nimadan yaratdi? Suvdan yaratdi. Bir tomcha suvdan yaratdi. Shundaqo, tuxumdan chiqqanlar yo'q o'man orasidan. Hammamiz suvdan yaratildik. Tunji qatim ana rahmiga bir tomchi suv tushdi. Bir muddat o'tgandan keyin u suv laxtiqonga o'zgardi. Yana bir muddat o'tgandan keyin bir chilam go'shtga aylandi. Ya'ni ruhga mos keladigan bir kiyim holatiga keldi. Ruhning kiyimi bitdi. Bu vaqtda Alloh taolo farishtani avatib, u badanga, u ruhning kiyimiga ruhni kirgizdi. Ya'ni jonni kirgizdi. Xuddi kiyim bitsa, kiyimni biz kelganga o'xshash, onamizning qursog'ida badan kiyim bitgandan keyin, ya'ni mo'lg'a bir go'sht holatiga kelgandan keyin Alloh taolo ruhni to'ladi, ruhni kirgizdi, jonni kirgizdi. U jonni kirgizishning oldida biz qanday o'likdik, yo'qdik. Bu holatimizni, ya'ni ruhimiz bilan badanimizning birga kelmagan holatini Alloh taolo Qur'on Karimda va kuntum amwata. Sizlar
Sizlar ülük idinglar. Ya'ni ruhinglar tehi bedenlarga kirmagan. Ahyakum. Sizlarni bedeninglarga ruhni kirgizish orqali sizlarni qanday qildi? Tirildirdi. Thumma yumitukum. Ondan keyin umringlar toshqandan keyin sizlarni qanday qildi? Ya'ni o'ldirdi. Demak, ruhimizning badanga kirishi hayotlik. Ruhimizning badandan ajralishi o'lim. Unda bo'lsa o'lim yo'qolishmi? Ya'ni ruhimizning badandan ajralishi bizning yo'qolishmi? Yo'q. Ya'ni biz o'lgandan keyin bizni mazorish qabr ko'midi shundaqmi? Badanimiz chirib tugaydi. Ya'ni chirib tugini bizning dunyoda ishlatgan kiyimimiz. Bedenimiz. Ama ruhimizcha bor. Buni biz nima qilib bilalaymiz degan vaqtimizda, masalan, uyqu. Alloh taolo buni bilish uchun biz uyqudan iborat bir mo'jizni bergan. Ya'ni biz uxlagan vaqtimizda ruhimiz o'lsak qanday ajragan bo'lsa, shuning o'xshash bedenimizdan ajraydi. Lekin aloqasini uzmaydi. Ya'ni bir butun holatda chiqmaydi. Ruhimiz chiqib turadi, ammo aloqasini uzmaydi. Uxlagan qarasa, xuddi silib tashlayotgan chapanga o'xshash hech narsani tuymaydi, anglamaydi. Shundaqmi? Uyg'ongandan keyin u ruh qaytib keladi. Ya'ni Alloh taolo ruhni qaytirdi, uyg'onadi. Alloh taolo Qur'on Karimda buni Allohu yatawaffal anfusa hayna mawtiha. Ya'ni Alloh taolo bir bedenning jinni olmoqchi bo'lsa, uningki ajri toshgan bo'lsa, uning jinni oladi. Vallati lam tamut fi manamiha. O'lmaganliginki uyqu holatida ruhini oldi deydi. Ya'ni uxlagan vaqtimizda Alloh taolo bizning ruhimizni oladi. Ammo to'liq emas, aloqasi uzmagan holda oladi. Fayumsikullati qada alayha al-maut. Ajri toshqanlarning ruhini qo'yib etmaydi Alloh taolo. Elib turadi. Ya'ni u badan kiyimimizga qaytmaydi. Va yurusil ukhra. Ajrimiz toshmaganliginki ruhimizni yana qaytirib turadi. Mesela o'ylab baqaylik. Bedenimizning uyqu holatimizda ruhimizning ajratganligini Qur'on Karim deb berdi. Shu vaqtda biz butunlay yo'qolandi. Undaq emas. Boshqa bir dunyoda ajoyib ishlarni ko'ramiz. Uni biz nima deb ataymiz? Tush deb ataymiz. Ama shu darajada tushlarni ko'ramizki, u tush reallikqa o'xshash. Hatto tushimizda bu tushum emas deb hatto qo'limizni tishlab baqamiz. Shu darajada aniq tush ko'ramiz. Bu ruh dunyosi. Inson o'lgandan keyin dal shunga o'xshash barzaxiy olamda ruh dunyosida yashaydi. Badan chiriydi, kiyimimizga o'xshash, ammo ruh dunyosida yashaydi. Shu tushimizda masalan, noyat shirin tushlarni ko'ramiz. Biz o'g'itwas achchig'imiz keldi. Demek ruh dünyasında ana şunda mümin halatda ölgen bolsa, ana şunda lezzet içinde yaşaydı. Demek ölüm yo'qolishemez, chirib tugashamaz. Faqat dunyoda ishlatgan beden kiyimimizningki silinişi, ruhimizdan silinişi. Anladingmi? İkincisi ölüm ruhimizning yana bir dunyoga yo'tkilishi. Alloh taolo bizning ruhimizni, bedenimizni qanday vaqt kirgizdi? Onamizning quruqlik vaqtimizda kirgizdi. U yerda biz 9 oy atrofida yashaymiz. Bu vaqtga nisbatan onasining rahmi, onasining quruqlik bir dunyo, eng xotirjam dunyo, uzoqlanishi joyida. Ammo u bu vaqt holatida pulni nimaga ishlatishni, putni nimaga ishlatishni, ko'zga nima ishlatishni bilmaydi. Shunda u vaqt. Hatto u xotirjam hayotidan agar bu vaqt so'zlayolsa, uningdan so'ralsa, bu vaqt sen meyadan to'lib dunyodan iborat bir yerga tushsa deb deyilsa, u bola yo'q men hozir bir xotirjam. Mening dunyoim go'zal deyishi mumkin. Tug'ut yiqilgan vaqtida bolaning yurak serishi tizlaydi. Nimishi qo'rqidi. Necha oy yashagan joyidan oilashdan qo'rqidi. Xuddi biz ma dunyodan oilashdan qo'rqqanga o'xshash. Tug'ilish u bu vaqtga nisbatan nima? O'lim. Ya'ni yashagan hayotdan ayrilgandan keyin o'lim. Ammo tug'ilgandan keyin ajoyib bir dunyoni ko'rdi-da. Tug'ilib bo'lgandan keyin ona rahmi qaytishni orzu qilami bu vaqt qilmaydi. Ammo tug'ilishdan ilgari qo'rqidi dunyodan. Qo'rqmaydi baliqini. Dal o'lim shunga o'xshash. O'lim ma dunyodan yana bir dunyoga yo'tkilish. Biz u dunyoga bormag'achqa, kurab boqmag'achqa qo'rqimiz o'limdan. Ammo u dunyoga berib bo'lgandan keyin agar mu'min holatida o'lsak, tunji qatin jon uzilgan vaqtida bir mu'min dinni deb, iymonini deb tatgan aziyatlarini xuddi tushtukidek his qiladi deydi. Masalan, sizlar dunyoda nurg'ulgan lashiylarcha o'ltirilgan, yatarvashda o'lib qolgan, bunday kishilarni ko'ramiz shundaqmi? Hatto shahid bo'lgan bunday kishilarni ko'ramiz. U ruh dunyosida, u dunyoda tatgan azobi xuddi tushtukka o'xshaydi. Masalan, biz tushimizda ishlab tush ko'rsak yoki nihoyat azoblanib, hech kimdan pichoqlanib tush ko'rsak, qattiq tushimizda azoblanamiz shundaqmi? Ammo shunda uyg'ongandan keyin u azobdan asar qolamdi, asar qolmaydi. Dal shunga o'xshash bu dunyoda dinimiz uchun, iymonimiz uchun tatgan aziyatlarning hammasi shunda olam o'lib, barzax olam o'tgandan keyin undan hech asar qolmaydi. Xuddi tushimizda yashagandek bunda holatda yashaymiz. Ya'ni o'lim bir dunyodan yana bir dunyoga qanday qilish, yo'tkilish. Unda bo'lsa o'lim qo'rqinchli narsamikan? Qo'rqinchli narsa emas aslida o'lim. Biz o'limni to'g'ri tushunmagachga, o'limni bir qo'rqinchli, xuddi Xitoylarga o'xshash yo'qolish, endi tugaymiz deb tushungachga, vatanimiz qo'ldan kesma, dinimizni saqlash uchun o'limdan qo'rqdik. Islomiy ko'rsatmalarimiz, saqilimiz cheklansimi, hijobimiz cheklansimi, dinimizni saqlash uchun yuzimizni avayildik, o'limdan qo'rqdik. Demak biz o'limni to'g'ri tushunmaganligimiz uchun qurban berish tegishga qurban beramidik. Vatanimiz qo'ldan ketdi. Hozir namoz o'qiolmaydigan holatga ketdik. Nima uchun? Jinimizni avaylab, o'limning mohiyatini tushunmaganligimiz uchun. Agar o'limning mohiyatini bir dunyodan yana bir o'tkilish desa, bizga ota-onalarimiz, "Ay bolam jim o'ltir" deshini o'rniga, "Bolam o'lsam, bag'ash tursa, biz keyningdan bormiz. U yerda nurg'ulgan kishilar bor, o'lib ketgan akalaring bor, o'lib ketgan cho'ng dadalaring bor, Rasululloh va sahobalar bor. Qo'rqma, hech yerga bormaysan. Keyningdan biz bormiz" deb ma tarbiyani qilgan bo'lsa bizga har bir qimmat qarashlarimiz uchun o'limdan qo'rqmaydi. Jinimizni unchalik avaylamaydi. Demak, bizning hozirgi bugungi kun qilishimizning sababimi o'limga bo'lgan tunishimizning to'g'rilig'i. O'limdan xuddi bir dinsiz qanday qo'rqsa, shunday qo'rqqanligimiz. O'limni xato tushunib qolganligimiz.
qilamiz. Üçüncüsü ölüm bir musulmonga nisbatan, dini uchun badal tilab yashagan bir musulmonga nisbatan qutulish. Ya'ni Alloh taolo mu'minni iymoniga qanchalik sodiq bo'lsa, shunchalik sinoqlar bilan imtihon qiladi. Eng qattiq imtihon qilganlar kim? Payg'ambarlar. Ayyub alayhissalom kasallar imtihon qilindi. Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalom tuhmat bilan, tashlov bilan aziyat qilindi. Zakariya alayhissalom hardi etildi. Payg'ambarlarning hammasi qanday qildi? Intayin ig'ir sinoqlarga duch keldi. Uningdan keyin qattiq sinoqlar kim? Thummalladina yalunahum. Payg'ambarning izida mangan kishilar imtihon qilindi. Demak, agar bir odam haqiqiy iymoni uchun, din uchun yashayman deydi ekan, uning boshiga turli sinoqlar keladi. Bir musulmonning boshiga ajoyib sinoqlar keladi. Alloh taolo Qur'on Karimda "Va lanabluwannakum bi shay'in minal khawfi wal ju'." Sizlarni ochlik bilan, tijoratingiz yansilish bilan, har xil turli ishlar bilan imtihon qilamiz dedi. Demak, bir mu'minga nisbatan dunyo bir imtihon maydoni. Shundaqla bir odam imo etgandan tortib, eng avval o'zining havoy havasi qarshi kurash qiladi. Ko'ngli tortgan ish xato bo'lsa, uni qilmaydi. Aroq ichmaydi, yemoshni qilmaydi. Ko'ngli ta'simi, insonning nafsida yomon mushunday qo'ylar bo'lsa, qilmaydi. Nima uchun? Allohning roziligini ko'zlab. Ya'ni o'zini quyvetib yashamaydi. O'ziga cheklamalarni qo'yadi. Bunga hadisda nima deydi? Ad-dunya sijnul mu'min. Dunyo musulmonga nisbatan turmuga o'xshaydi. Demishqa, uningki chek-chegarasi bor, chiqmaydigan yeri bor. Uning boshiga har turli imtihonlar keladi. Ammo mu'min o'lgandan keyinchi imtihon oxirlashadi. Xuddi bir askar ig'ir mashqlarni qilib, qattiq qolgandan keyin mashq tugadi. Endi demirish qaysingiz bo'ldi desiz. Shunchalik rohatlangan o'xshash bir mu'min o'lim bilan shunda rohatlanadi. Ammo gunohkor o'zimizni quyetib yashagan bo'lsak-chi, kofir bo'lsa-chi, dal aksiya o'lim qutulish emas, tutilish. Chunki dunyo mu'minning sijni, turmush bo'lsa, kofirning jannati. Chunki kofir qilg'izvoq ishni qilib yashaydi bu yerda. O'ldimi, endi tutildi. Demak, o'lim musulmonga nisbatan qutulish, kofir, fosiq, zolimlarga nisbatan tutilish. Hazrat Oysha payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom bunda so'radi. Ey Rasululloh, biz o'limning mohiyatini bilamiz. Zodi Alloh bilan uchrashimiz, yana bir dunyoga o'tamiz. Lekin biz inson bo'lganligimiz tufayli o'limni yomon ko'rib qolamiz. Degan vaqtda payg'ambarimiz Muhammad alayhisalom "Laysa zalik." Unda emas. Unda qilsak bo'lmaydi. Ya'ni qo'rqmanglar. Nima uchun qo'rqmaymiz? Payg'ambarimizning bishoratini bir vaqtida "Walakin mu'min idza hadarahul maut bushira bi ridwanillahi va karamati." Inson sakratga tushgan vaqtida, bir mu'min sakratga tushgan vaqtida haqiqiy mu'min bo'lsa, shu sakratdagi holatida Allohning roziligi va karimi bilan bishorat beriladi deydi. O'ylab boqing, sakratga tushgan vaqtida uningga Allohning roziligi, Allohning karimi bilan bishorat berilsa, dunyoga tortishami inson? Payg'ambar alayhisolom aytgan oxirida "Falaysa shay'un ahabbu ilayhi mimma amamahu." Uning oldida o'limdan go'zal narsa bo'lmaydi. Sakratga tushgan vaqtida Allohning roziligi bilan bishorat berilsa, uningga nisbatan o'limdan go'zal, Allohga uchish uchun go'zal narsa bo'lmaydi deydi. Demak, o'lim bizda tuygu bo'lgan vaqtida agar mu'min holatda yashay olsak, Allohning salomini ko'tarib kelgan farishtalarning salomini anglagan vaqtimizda, Allohning roziligi bilan bishoratni anglagan vaqtimizda o'limga biz intilamiz. Kofirchi har qanday kofir o'lim farishta kelgan vaqtda rostga imo etadi. Lekin u vaqtga imo esa bo'lamdi? Hisob bo'lmaydi. Uning kim deydigan gapini bildi? Robbirji'u. Men imo etay deydi. Alloh taolo deydi, "Kalla, imtihon tugadi" deydi. Shundaqla o'lim, biz qo'rqqan o'lim, ayrilish deb qaragan o'lim, ayrilish emas, visol ishki, uchrashish ishki. Ya'ni biz o'lgandan keyin endi bir dunyoga o'tganimiz dedik shundami? Biz o'lib bu dunyoda bir qancha tuqqanlarimizdan, bir qancha do'st yaronlarimizdan, ota-onalarimizdan ayrilishimiz mumkin. Ammo u dunyoda ayrilgandan ko'proq kishilar bilan uchrashamiz. Ya'ni men onam bilan uchrashimman, dadam bilan uchrashimman, o'lib ketgan ocham bilan uchrashimman, o'lib ketgan do'stlarim bilan uchrashimman. Agar biz Rasulullohning hadisiga amal qilib yashagan bo'lsak, barzakh dunyosida mu'min erkin qo'yilib o'tadi. Kafirlarga cheklama qo'yiladi. Mu'min erkin qo'yilib, holiga yerga bora oladi deydi. Ya'ni agar biz Rasulullohning hadisiga amal qilib, Rasululloh degandek yashalgan bo'lsak, Rasululloh bilan uchrashimiz, sahobalar bilan uchrashimiz, tarixda o'tgan ulug' kishilar bilan biz gapini anglab, havas qilgan kishilar bilan uchrashimiz, sahobalar bilan uchrashib, Uhud gapini qilishmoq, Badr gapini qilishmoq, shu davrdagi ahvollarni so'zlashmak, biz o'lib ketgan, ko'rishmagan kishilar bilan ko'rishib, shu biz bilmaydigan ahvollarni paranglash, huzurli ish emasmi? Ular bilan uchrashishimiz yo'qmi? Rasululloh bilan uchrashishimiz yo'qmi? Sahobalar bilan uchrashishimiz yo'qmi? O'lib ketgan tuqqanlarga uchrashishimiz yo'qmi? Ülüşümüz kerak. O'zinglar o'ltirsan bo'lmaydi. Allah canimizni olgan vaqtida o'lgandan keyin ondan keyin ular bilan uchrasha olamiz. Bu nuqtadan qaragan vaqtimizda o'lim ayrılishmikan yo uchrash ishkimikan? Ona rahmidagi bala tug'ilish oldida uni saqlab turgan onasini, uni saqlab turgan dadasini, shu balam tug'ilsa aqiqatdan deb qochqani bog'lab qo'yganlarini, duo qilgan bovusini bilandi. Uni saqlayotgan kishilarni, to'rt ko'z bilan kutayotgan onasini, dadasini his qilmaydi, bilmaydi. Dal shunga o'xshash bir mu'min o'lgandan keyingi barzakh olamiga borganda uni kutib turayotgan kishilarni bilmaydi. Bir bola tug'ilgandan keyin a'tivorlab hammasi qulga olgandek bir odam mu'min holatda o'lsa, farishtalar uni qulga olib, xuddi biz ismini qo'ygan vaqtda bu vaqtni qo'ldan qo'lga almashtirgandek farishtalar qo'ldan qo'lga almashtiradi shu odamning ruhini. O'lim Allohning qishig'i berish, Allohning huzuriga berish. Alloh taolo Qur'on Karimda "Va la immuttum" agar sizlar o'lsanglar, aw qutiltum yoki Alloh yo'lida shahid qilinsanglar, la ilallohi tuhsharun. Allohning qishig'i hashir qilinsizlar, Allohning qishig'i borsizlar deydi. Allohning qishig'i berish qo'rqish qishma. Nima qo'limdan qo'rqamiz? O'limiz Allohning qishig'i borimiz. O'lim qo'rqadigan narsa emas aslida.
Ölüm ebedi hayatının başlanışı. Yani berzah aleminden keyin kıyamet turguzuldu. Eğer biz cennet ehliga layık şekilde yaşap bu halatda ölelsek ebedi hayatta mengü yaşayımız. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de "Thumma inne ba'de zalika lemeyitun." Yani sizler bir tamçı sudan laqtiqandan bir çilem göçtün toğulup bu dünyada yaşap bolgandan keyin lemeyitun. Ölüsler. "Thumma innakum yawmal kıyameti tub'atun." Kıyamet günü qaytadan tirilishlar deydi. Yani qaytadan tirilish uchun yani dünyada ölüş lazım. Demek dünyadaki ölüş kıyamet gündeki tirilishninki tunji bir ishki. Yani ebedi hayatninki başlanışı ölüm. Şundaqla ölüm ceza mukafat meydanına qarab yolga chiqish. Yani biz bu dünyanın imtihan meydanı edidik. İmtihan birimiz hammamiz ceza mukafatimizni ölgenden keyin alamiz. Allah Teala Kur'an-ı Kerim'de "Ellezî halaqal mevte vel hayâte liyebluvakum." Allah Teala hayatlık ve ölümni sizlarni imtihan qilish uchun yaratdi deydi. Nimişlarda eyyukum ahsanu amala. Sizlarning qaysinglar yaxshi amallarni qiladi, imtihan qilish uchun yaratdi deydi. Bu imtihanın mukafatını kaç alamiz? Ölgenden keyin alamiz. Demek ölüm dünyada kılgan imtihanımızın ceza ve mukafatını aladigan yol. Endi bu noktadan qarag'an vaqtimizda ölüm yaman ishmikan, qo'qonish ishmikan, qo'qonish ish emasmikan? Ba'zida xayollar kelib qoldi bolalarningki. Kichik bolalar nima deb o'lib ketadi? Nima deb ularga o'xshash 40 yil umr bermaydi Alloh taolo. Kichik bolalar o'lib ketganlar shuni bilsinki, o Allohning sizga va bola qilgan eng cho'ng rahmati. Chunki bir bola imtihan maydoniga kirishdan ilgari, "Tamam, sen imtihan berma, sen imtihan o'tding" debsa, o'qituvchini onun qilgan yaxshiligi bo'landi bo'lmamdi? Bo'ldi. Demek kichik vaqtda o'lib ketgan bolalar Allohning rahmatiga erishgan bolalar hech qanday imtihon qatnashmadi ular. Dada, ana bir bolasi o'lib ketganligi uchun shunchalik qayg'urdi, lekin qiyomat kuni shu bolasi sababli Allohning beradigan ajr mukofotini ko'rgan vaqtida bolasining o'lib ketganligi uchun Allohga shukr qilishi mumkin. Şuna Afrika'da açlıktan ölüp ketken, iyada ölüp ketken balalar qarab, iç ağırışın avval özümüzge iç ağırışımız gerek. Allah Teala ularning imtihanını kechirim qıplam, ma hayatı beradigan 40-50 yillik hayatını bermey, ebedi hayatını berdi. Ama biz şu, bu hayatını berdi. Biz imtihan içinde, bizning ahvalimiz xata. Şuna özümüzge içimiz ağırışı gerek. Demek ölüm mana mushundaq güzel iş asli, şereflik iş. Allah'ның qishig'i berish, ebedi hayatga o'tkulish, ölüp ketken tuqqanlarımız bilan, nurg'un kishilar bilan uchrashish maydoni. Amma bu ölümninki bir ta'mi var. Bu dunyoga o'tkichli tedigan ta'mi var. Şundaqla Adem ölgen vaqtida ko'radigan ishlar var. İnsanning jini ilingan vaqtida bo'ladigan ishlar var. Yaxshi ölüm şekilleri var, yomon ölüm şekilleri var. İnşallah biz kelar keptilikda ölümning ta'mi haqida to'xtalamiz. Bir mümin qanday jon beradi? Bir gunohkor qanday jon beradi? Bir fosiq qanday jon beradi? Zolimlar qanday jon beradi? Müminning o'limi qanday bo'ladi? Yaxshi o'lim qaysi? Yomon o'lim qaysi? İnşallah kelarda vaqt to'xtalamiz. Va axiru da'vana alhamdulillahi robbil alamin. Allah Taala hammamizni ölümni to'g'ri tushungan kishilarning qatoridan qilsin.